Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka-ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunday yirik-yirik bo'g'oz ona bola ishqibozlari akalar. Xudo xolasa bugungi videolarimizga bo'g'oz qo'ylarni zo'rlaridan, yoshlari, yoshidan yaqin bo'g'ozlardan keldi. Mana bunaqa yaqin bo'g'ozlardan keldi. Ichida 2 dona ona bolasi ham bor. Bonusiga xudo xolasa bularni qo'ldan kelgancha abzor qilib, chiroyli qilib sizlarga chiqarib berishga harakat qilamiz. Mana bunaqa toza simjullardan ham bor. Videoni oxiricha ko'rib, videodan like bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lib turaverasizlar. Xudo xolasa bugungi video sizlar foydalaringga bo'ladi. Narxlari ham vahshiy arzon variantlaridan. Sariqlari ham bor ichida 2 dona. Toza kashdan simjun qo'ylar. Soni 21 dona, 2 dona ona bola, 19 bosh bo'g'oz sovliq. Hammasi yirik-yirik qo'ylar. Bo'ylari 80 plus hammasiniki. Mana. Mana bunaqa bonusiga qo'zisi ham bor. Bunisi qo'chqor jonivor qo'zini qarang. O'ynab turgan variantida mana shu qo'ydi bolasi. Yillar ham o'zi bilinmayapti, bino bolalar. Yoshlarga keladigan bo'lsa, akalar 2 tishdan tortib 6 tishgacha. Hammasi birinchi qoringa, ikkinchi qoringa, uchinchi qoringa bo'g'oz qo'ylar. Mana shu qo'yimiz ham yaqin bo'g'oz jonivor. Yilillari bilinyapti. Mana bu qo'ylarning bo'yi 85 xotirjam chiqaveradi. 90 ga yaqin qo'ylar hammasi jonivorlar. Ichida katta yiriklari ham bor. Hop, ichida pastlari ham bor, 80liklari ham bor. Mana shu qo'ylar 80 chiqib qolsa kerak mana. Yirik-yirik qo'ylar xudo xolasa hammasi. Ketvoshlari hammasiniki tikka ayri dumba. Razrezlar kelishgan, chiroyli narsalar, yuzlari ham tiniq. Buni ham o'zi tulab ketadigan variantidan. Mana shu qo'yimiz 2 tish yo 4 tish bo'lishi kerak. Qo'yga alohida bitta baho beramiz. Bu qo'yda agar yakkalab chiqaradigan bo'lsa, kam 7 million chiqaradi o'zini. Bo'g'ozligi ham aniq jonivor, yelin tashlab qo'ygan. Mana bunaqa polvon-polvon qo'ylar hammasi. Hammasi bir joyda turgan bitta cho'ponni qo'yi. Mana yana bitta ona bolamiz, mana shu qashqa qo'y. Mana shu ona bola. Bolasi urg'ochi. Mana bolasi ham. Ona bola ham shu suvoy qo'ylardan narxida ichida ketaveradi billa bonus bo'lib. Narxlari ham vahshiy arzon. Qo'ylarimizda quloqlari pashti, hammasiniki butun, bitta ikkitasi kesilmagan bo'lsa, mana shu butun, mana shu sariq qo'yimiz 2 tish jonivor, birinchisiga tug'adi tug'sa. Quloqlari ham butun jonivor, qo'yni qarang. Toza hisori. Mana bu ham bunisi 4 tish, ikkinchi qoringa jonivor, qo'yni qarang turishini. Hamma qo'ylar ichidan ajrab turibdi. Jonivor. O'ta zo'r qo'ylar. Chiroylik yemini yeb turgan. Hop, semizligi ortiqcha semiz ham emas, oriq ham emas, o'rta hol qo'ylar mana. Jonivorlar. Oldi tug'ishni boshladi. Qolganlari ham sekin birma-ketindan tug'ib berar, Xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha ma'lumotni berdik deb o'ylayman akalar. Bunda hop, kamchiligi bo'lsa, telefon qilsalaring, qolganini Telegramlarda kamchiliklari bo'lsa, yana sizlarga ma'lumotni beraveramiz, xudo xolasa. Iloji bo'lsa kelib ko'rsalaring ham bo'laveradi, lokatsiyalar tashlab berilaveradi. Jonivor mana bu qo'ylar qarang. Maqtasa oz har qancha bu qo'ylarga. Narxi keladigan bo'lsa, akalar 21 donasini hammasini bir joyga olaman deganga 6 million so'mdan telefon qilgan odamga xayri ham bor. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Ona bola ham shuni ichida ketaveradi. Tanlab olaman desalaring, hop, 15 tasini olaman desalaring ham 6 million so'mdan ketaveradi. Qolganiga kelishamiz. Bitta ikkita olaman deganga video qilib tashlab beraveradi. Telefon qilib aloqaga chiqsalaring, ekranda nomerlarga ishlaring bitadi. Xo'p, mana jonivor. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqaramiz, shoshilib qolamiz. Qo'ylarimiz soni o'zi cheklangan. 20 dona. Videoda bo'lgan xato kamchilikdan uzr so'raymiz. Videodan like bosib, kanalda obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.